Ey tağutlarının uyqusuz gözleri ve qorxuçu askerleri, sizlerge kim ekeningizni ve nimalar qilayotganingizni, kimge hizmet qilayotganingizni, şu halette olsangiz kafir bo'lishingizni, hatta namaz okur, roza tutsangiz ham, Allah'ın huzurida qilgan taat ibadetleringiz kabul bo'lmasligini ve Allah'ın huzurida uzringiz olmasligini yetkazib qo'ymoqchimiz. Siz bütün alemlerinin Rabbisi, mutlak hukm egesi bo'lgan, Allah subhanahu wa ta'ala'nın hukmida tortishayotgan, onun hukmini bekorga çıkarıp, bendeler o'ylab topgan kanunlar bilen hukm qilayotgan tağutlarga hizmet qilmoqdasiz. Allah halal qilganini haram qilayotgan, haramını halal qilayotgan, Allah'ın farzidan to'sayotgan, unga asi bo'lishga undayotgan ve şu işleri bilen Allah'a uruş açıp, Rablik, ilahlikni da'vo qilayotgan zamonimiz fir'avnlariga xizmat qilmoqdasiz. Sizlar tog'ut g'azablansa g'azablanasiz. Quvonsa quvonasiz. Uni qo'riqlab bedor bo'lasiz. Uni himoya qilasiz. Alloh taolo sizlarni o'z kitobida shunday deb nomladi. Vallazina kafaru yuqatiluna fi sabilil tog'ut. Kofirlar tağut yolida uruş kıladılar. Kaysi tağutnin yolida bo'lmasin. Taşdan yasalgan but mı? Ya ki daraxt mı? Ya ki qabr mı? Ya ki padişah, hakim mi? Ya ki tağutlarının sehirgar damlaları mı? Ya ki parlament mi? Ya saylov mı? Ya kanun mı? Ya ki birleşken milletler teşkilatı mı? Farkı yok. Bu tağuttur. Uni himoya etib, qo'riqlab yuruvchi kimsa tog'ut yo'lida urushadigan kimsalardandir. Kufr kalimasini oliy qilish uchun urushish yer osmonning Rabbisiga kofirlikdir. Kim bo'lmasin, qaysi yurtdan bo'lmasin, qaysi urug'dan bo'lmasin, insonning ajali yetib, amal kitobi yopilgan kunda qavm qarindoshlari uning yonini ololmaydi. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. Kafirlerini dost tutganingizda sizlarga qarindosh urug'laringiz ham bola chaqalaringiz ham hargiz foyda bermas. Qiyomat kunida Alloh o'rtalaringizni ajratib, to'at ibodat qilganlarni jannatga, günah masiyat kılgenlerini ise dozakke kirgizedi. Allah tilayotken barcha amellerinizni körüp turuvchidir. Unga amelleringiz ve sözlerinizden biron narsa yaşirin olmaz. Tağut askerleri dünyanın kaysi yerida bo'lmasin, ular bir millettir. Ularning musulmonlarga yetkazayotgan zarar ve ofatları bir-biridan kam emas. Ey tağut askerleri, navkarları ve onun korupçu itleri, siz musulmanlarını kovup haydaysiz, ularını asirge olasiz, ularını qiynaysiz, ularga köz körüp, kulak eşitmegen azablarını verasiz. Musulmanlarını obru etibarlarını ayak astı kılasiz, adamlarının mal mülklerini talan taraç kılasiz, her xil yollar bilen tartıp olasiz. Mollarini o'zingizniki qilasiz. Sizlar musulmonlarni Allohning uylaridan to'sasiz. Masjidlarning eshigida o'tirib olib, namozga kelayotgan musulmonlar ro'yxatga olasiz. Odamlarni Allohning zikridan qoldirasiz. Balog'atga yetgan, ustida namoz farz bo'lgan musulmon yoshlarni maktab, universitet vaqti degan hujjat bilan namozdan to'sib orqasiga qaytarasiz. Va man azlamu mimman man'a masajidallohi an yuzkara fiha ismuhu va sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun adhim. Allohning masjidlarida
Allah ismi zikir kılınışıdan tösedigen ve mescidlerini harap kılış hareketi de yüredigen kimselerden hem zalimrak kim var? Akhir bu kimseler için unday joylarga fakat Allah'dan korkan halleri de kiriş caiz edi ku. Ular için bu dünyada rasvalik, ahirette büyük azap vardır. Sizler Müslüme, afife, hicablik ayollarını hicablarını yetişke mecbur kılasız. Siz Müslümanlarının taam khaneleri de mecburlap araq sattırasız. Karşı çıkkanını kamaş bilen korkutasız. Siz devletimiz kanunçiligi şunu takaza kıladı digen dava bilen Müslümanlarını ribalik banklardan faydalanışke mecbur kılasız. Siz Allah'ın şeriatiden tamamen ya ki ayrı meselelerde kaytarasız. Ey murtad kafir hükümetlerinin askerleri, milli emez, belki tağut hakiminin havfsizliği hadimleri, cemaat dinçliği emez, tağut hükümet dinçliğinin posponları bölmüş, militsiya hadimleri yok, prokuror ve içki işler hadimleri, aytinler ki sizler kimlerini himaya kılmaktasız. Agar siz kimga xizmat qilayotganingizni bilmasangiz, mana men sizga aniq xabar aytaman. Quloq tuting. Sizlar qo'riqlayotgan prezidentlar, ministrlar, sudiyalar va hokimlar kofir murtaddirlar. Ular kofirlardir, chunki ular Allohning hukmi bilan hukm qilmaydilar. Ular kofirlardir, chunki ular Allohning shariatiga emas, muammolarini yechish uchun o'zlari chiqargan qonunlarga va qarorlarga murojaat qiladilar. Ular kofirlardir, chunki ular Allohning qonunlariga o'xshagan qonunlarni o'zlari chiqarib beradilar. Ular kofirlardir, zero ko'pgina ilohlik sifatlari va xususiyatlarini o'zlariga nisbat beradilar. Ular kofirlardir, chunki ular halolni harom, haromni halol qiladilar. Ular kofirlardir, chunki ular Allohga, payg'ambarlarga va mu'minlarga qarshi urushadilar. Ular kofirlardir, zero ular odamlarni Allohning dinidan, tavhiddan va iymondan to'sadilar. Ular kofirlardir, chunki ular Alloh nozil qilgan narsalarni yomon ko'radilar. Ular kofirlardir, chunki ular Allohning dinini va do'stlarini masxara qiladilar. Ular kofirlardir, chunki ular katta shirk amallarini qo'llaydilar, unga iqror bo'ladilar, uni o'zgartirmaydilar, uni o'zgartirishga ruxsat ham bermaydilar. Ular kofirlardir, chunki ular islom ummatining dushmanlari bo'lgan yahudiy, nasorolar va kofirlarni do'st tutadilar. Ular shuning uchun kofirlardir. Ularning kofirligida faqat Alloh ko'zi va qalbini ko'r qilgan kimsagina shubhaga boradi. Musulmonni kofir qiladigan amallarning ba'zisi borasida talashmog'ingiz yoki ba'zisiga qarshi kelishingiz mumkin, lekin bu iymondan chiqaruvchi amallarning barchasida ixtilof bo'lishi yoki himoya qilayotgan tog'utlaringizni bu amallarning barchasidan oqlashingiz mumkin emas. Shuning uchun bu tog'utlarga qarshi jihod qilish, urushish va ularni sharmandasini chiqarish va ulardan tamoman voz kechish, bezor bo'lish vojibdir. Ibn Hajar rahimahulloh aytadi, agar sultondan ochiq kufr amali sodir bo'lsa, bunday holatda qudrati yetgan odam uchun sultonga qarshi jihod qilish vojibdir. Musulmon sultondan kufr amali sodir bo'lsa, unga qarshi chiqish vojib bo'lsa, bu boshliqlaringiz kufr amaliga botib ketganlar-ku. Imom Navoiy rahimahulloh aytadi, Hozir Iyoz rahimahulloh aytadi, ulamolar kofirga bay'at berilmaslikka va imomda kufr amali ko'rinsa imomlikdan olib tashlanishiga ijmo qilganlar. Yana aytadi, shuningdek, agar sulton namozni barbo qilishni, namoz o'qishni va namozga chaqirishni tark etsa, olib tashlanadi. Sizning yurtboshingiz kufrning boshi bo'lsa, namozni barbo qilish va namozga chaqirish u yoqda tursin. Namozga chaqirgan tavhidga chaqirganlarni qamasa, ko'z ko'rib, quloq eshitmagan azoblar bilan azoblasa, tog'utlarning sehrgar domlalari, saroy olimlari esa Allohning hukm chiqarish sifati bilan bas boylashayotgan hokimlarning buyurtmasi asosida halolni harom,
haromni halol qilib beradi. Kofir sultonga jihad farz bo'lib turgan joyda avom musulmonlarni sehrlab, Allohning kalomini buzib ta'vil qilib, jihaddan qaytaradi va jihadni bekorga chiqaradi. Ey tog'utning ayonlari, qozilariyu mirshablari, soliqchilariyu bojxonachilari, balki siz o'zingizni musulmon deb o'ylarsiz. Sizlardan birontangiz vafot qilsa, janoza yu kafan bilan ko'mayotgandirlar. Bilib qo'yingki, siz aslo musulmon emassiz. Sizni Alloh o'z kitobida shunday ta'riflagan: "Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, vallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit-tagut, faqatilu awliya'ash-shayton, inna kayda'ash-shaytoni kana da'ifa." Olamlarning Robbisi sizni shaytonning do'stlari deb ta'rifladi. Ulamolarimizni, mujohidlarni va haqqa da'vat qiluvchilarni qamoqqa olib, ularni shafqatsiz qiynoqlarga soldingiz, ularni o'g'irladingiz, yo'q qildingiz. Andijonda minglab musulmonlarni tog'ut kofir Baxilov buyrug'iga bo'ysunib qatl'om qildingiz. Karimov va Alimatov va Inoyatovning ishi Andalusdagi nasoro podsholarining ishlaridan o'tib ketmadimi? Sizlar shu kofirlarning oilalarini himoya qilish yo'lida urush qilmayapsizmi? Siz bu qilmishlaringiz javobsiz, o'z-o'zidan unutilib yo'q bo'lib ketdi, bizga hech kim qodir emas deb o'ylaysizmi? Yo'q, aslo. Innal ladina yuhaddunalloha va rasulahu ulaika fil azallin. Innal ladina yuhaddunalloha va rasulahu kubitu kama kubita alladina min qablihim. وَقَدْ أَنْزَلْنَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Qanchalar ham baxti qarosiz, qanchalar ham ko'rsiz, qamoqxonalarda sizlarning qo'lingizda va boshqalarning qo'lida olimlar va yosh musulmon yigitlarga sodir etilayotgan azob va qiynoqlarni siz yaxshi bilasiz. Ularning gunohi faqat Rabbim Alloh degani va yakka Allohga ibodat qilishga chaqirgani edi. Beayb insonlar qamoqqa olinmoqda, bola chaqalari qarovchisiz qolmoqda. Hatto ularga yordam bermoqchi bo'layotganlar ham zindon band etilmoqda. Qiynoqxonalarda Alloh va Rasulini so'kishmoqda. Ularning ustiga ustak bechora musulmonlarga tazyiq o'tkazib, tog'utlarning qarorlari va qo'yib bergan qonunlariga amal qildirasiz. Banklarni himoya etasiz, zinoxonalarni qo'riqlab berasiz, odamlarning mol-mulkini talon-taroj qilasiz, musulmonlardan soliq va jarimalar olasiz. Olgan soliq jarimalar bizning mol-mulkimiz va boyliklarimizni ustiga yopishib olgan murtad kofir ministrlar va haromxo'rlarning cho'ntaklariga tushadi. Uqba ibn Amirdan kelgan rivoyatda u kishi aytadi: "Hey soliqchi va bojxonachi, musulmonlikni da'vo qilganlar, eshiting, men payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan shunday deb turganlarni eshitdim. Soliqchi jannatga kirmaydi." Imom Abu Davud, Imom Ahmad va boshqa imomlar rivoyat qilgan. Imom Ibn Hazm va Hokim sahih deganlar. Sizlar banklarni, riboxonalarni, musiqa klublarini, islovatxonalarni va buzuqxonalarni himoya qilasiz. Sizlar musulmonlarni qamaysiz, qiynaysiz, quloq eshitmagan, ko'z ko'rmagan qiynoqlarga solasiz. Singillarimizni ro'mollarini, hijoblarini yechishga majbur etasiz. Musulmonlar dinlarini olib, uzoq-uzoqlarga ketishlariga majbur qilasiz. Musulmonlarni ushlab, o'z yurtlariga topshirishga boshqa kofir mamlakatlar bilan shartnomalar tuzasiz. Imom Muslim o'z sahihlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan keltirgan hadisda aytdi: "Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdi: ikki toifa do'zax ahli bor. Men ularni ko'rmaganman. Sigirlarning dumlariga o'xshash qamchilarni ushlab olib, odamlarni uradigan kishilar." Hadisning davomi bor. Imom Ahmad, Nasoiy va Tirmiziy Ka'b ibn Ujra radhiyallohu anhudan keltirgan hadisda aytadi: "Rasululloh bizning huzurimizga chiqqanlarida biz 9ta edik, 5ta va 4ta. Bu sanoqlarning biri arab, boshqasi esa ajamlardan bo'lgan edi. Shunda aytdilar: "Eshitinglar, eshitdingizmi?
Mendan keyin amirlar bo'ladi. Ularning oldiga kirib, ularning yolg'onlarini tasdiqlab, ularning zulmlariga yordam bergan kimsa mendan emas. Men undan emasman. Havs Kafsarga mening oldimga kelmaydi. Kim ular oldiga kirmasa, ularning yolg'onlari bilan ularni tasdiqlamasa, ularga zulmlarida yordam bermasa, u mendan, men undanman. Havsda mening oldimga keladi. Bu so'zlar musulmon zolim amirlarni tasdiqlash va ularga yordam berish xususida. Endi kofir Allohning hukmini bekor qilish bilan Rabbisiga urush ochgan tog'ut, fojir, zolim hokimlarga yordam bergan kimsaning holi ne kecharkin? Sizlar Allohning g'azabi ostida ishga borasiz. Allohning achchig'i ostida ishdan qaytasiz. Quloq soling. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam nima demoqdalar? Oxir zamonda mirshablar bo'ladi. Ular Allohning g'azabida boradilar, Allohning g'azabida qaytadilar. Imom Tabaroniy va Imom Hokim qayd etgan hadis sahihdir. Yana shuni bilingki, Allohning oldida bilmaslik va johillik bilan bahona qilishingiz aslo foyda bermas. Allohning oldida turadigan kuningizda saroy domlalaringiz hech ham foyda bera olmaydi. Alloh taolo aytadi: "Yawma tuqallabu wujuhum fin-nar yaquluna ya laytana ata'na Alloha wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabila rabbana atihim dha'fayn min al-'adabi wal'anhum la'nan kabira." Yuzlari olovda aylantiriladigan kunda pushaymon yeb aytadilar: "Toshki edi bizlar ham Allohga itoat etganimizda, payg'ambarga itoat etganimizda, yana ular ey Robbimiz, dar haqiqat bizlar boshliqlarimizga va kattalarimizga bo'ysindik, bas ular bizlarni to'g'ri yo'ldan ozdirdilar. Ey Robbimiz, sen ularga azobni ikki hissa qilib bergin va ularni qattiq quvlagin", dedilar. Alloh taolo aytadi: "Walau tara idz zolimuna mawququna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idz ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. أي پیغمبر اگر siz o'sha zolim kimsalarni qiyomat kunida robbilari huzurida turg'izib qo'yilib bir-birlariga gap qaytarayotganlarni ko'rsangiz edi. O'shanda bechora sanalgan ergashuvchi kimsalar mutakabbir peshvolariga: "Agar sizlar bo'lmaganingizda bizlar shak shubhasiz mu'min bo'lar edik", desalar, mutakabbir kimsalar bechoralarga: "Sizlarga hidoyat kelganidan so'ng sizlarni undan biz to'sdikmi? Yo'q, o'zlaringiz jinoyat qiluvchi bo'ldingizlar", derlar. Bechora sanalgan kimsalar esa mutakabbir kimsalarga: "Yo'q, kechayu kunduz qilgan makr hiylalaringiz bizlarni mu'min bo'lishdan to'sgan edi. O'shanda siz o'z makr hiylalaringiz bilan bizlarni Allohga kofir bo'lishga va uzotga o'zgalarni teng sherik qilishga zo'rlar edingizlar", dedilar. Azobni o'z ko'zlari bilan ko'rgan vaqtlarida peshvolar ham, ergashganlar ham ichlarida nadomat qildilar va biz kofir bo'lgan kimsalarning bo'yinlariga kishanlar soldik. Ularga faqat o'zlari hayoti dunyoda qilib o'tgan qilmishlarining jazosi beriladi. Musulmon yoshlarni tavhid yo'lidan to'sishda ota-bobolarimiz, mahalla oqsoqollarimiz, milliyligimiz degan soxta atamalar bilan ularni sof aqida yo'lidan to'sa olmaysiz. Alloh taolo aytadi: "Va qalu law sha'a ar-rahmanu ma 'abadnahum ma lahum bidalika min 'ilm" إنهم إلا يخرصون أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة
وَإِنَّا عَلَى آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ قَالَا وَلَوْ جِئْتُكُمْ بِأَهْدَى مِمَّا وَجَدْتُمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ قَالُوا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ ular agar rahmon xohlaganida bizlar ularga ibodat qilmagan bo'lar edik dedilar ular uchun bu haqda hech qanday bilim asos yo'qdir ular faqat yolg'on so'ylamoqdalar yoki biz ularga Qur'ondan ilgari biron kitob ato etganmiz u ular o'shani ushlaguvchimilar yo'q aslo balki ular shunday dedilar albatta bizlar ota bobolarimizni bir millat din ustida topganmiz va albatta bizlar ularning izlaridan borib hidoyat topuvchidirmiz ey payg'ambar shuningdek biz sizdan ilgari biron qishloq shaharga biron ogohlantiruvchi payg'ambar yuborgan bo'lsak bu joyning boyonlari boylari albatta bizlar ularning izlaridan ergashuvchidirmiz deganlar shunda payg'ambarlari ularga agar men sizlarga sizlar ota bobolaringizni topgan dindan to'g'riroq dinni keltirgan bo'lsam ham deganida ular albatta bizlar sizlar elchi qilib yuborilgan dinga kofirdirmiz dedilar bas biz ulardan intiqom oldik endi u payg'ambarlarini yolg'onchi qiluvchilarning oqibatlari qanday bo'lganini ko'ring oylikdan mahrum bo'lamiz bola chaqani boqish kerak degan bahonalaringiz aslo foyda bermas Alloh taolo aytadi من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون kim faqat shu hayoti dunyoni va uning zebu ziynatlarini istaydigan bo'lsa ularga qilgan amallarining ajr mukofotini shu dunyoda komil qilib beramiz va ular bu dunyoda ziyon ko'rmaydilar bunday kimsalar uchun oxiratda do'zax o'tidan o'zga hech qanday nasiba yo'qdir ularning bu dunyoda qilgan barcha yaxshiliklari behuda ketadi va qilib o'tgan amallari befoydadir Bu so'zlarni xavfsizlik xodimlari, mirshablar, sudyalar, prokurorlar, advokatlar, bojxona xodimlari, vazirlar, deputatlar, jurnalistlar va ana o'sha tog'utlarga fatvolarni hozirlab turuvchi dinqurush domlalarga yo'llayapman. Sizlarning barchangiz islom diniga qarshi kurashda qatnashdingiz. Tog'utlar, salibchi va yahudiylarga yordam berishda qatnashdingiz. Men sizlarga omonat bilan xolis nasihat qilmoqdaman. Allohga qayting, tilayotgan ishlaringizdan tavba qiling. Holatingiz juda og'irdir. Yo islom, yo shirkdir, yo iymon, yo kofirlikdir. Agar shu holatingizda davom etadigan bo'lsangiz, shuni bilingki, sizlarga hujjat qoyim bo'ldi. Da'vat yetib bordi. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Sizlardan kim ularga do'st bo'lsa, bas bu o'shalardandir. Iymon askarlaridan, Rahmon lashkarlaridan bo'lingiz. Shaytonga ergashuvchi tog'ut va tug'yon askarlaridan bo'lmangiz. Ey Alloh, ya Hayy ya Qayyum, ya Robbil Alamin, islomga izzat ber va islom davlatiga nusrat bergin. Shirk va mushriklarni xor qilgin. Kofirlarning yonini olayotgan domlalarning ichidagi sirlarini oshkor qilgin. Butun xaloyiq oldida sharmanda yusharmisor qilgin. O'zingni dushmanlaringni, din dushmanlarini yakson qilgin. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Takbir! Allohu akbar!